έλα εσύ, έλα εσύ. Μάιλες, bayram oldu ya Miles. Yüzde çok ediyor şu Miles. Hoş. Hamma yig'ildimi? Bilasizlarmi? Men sizlarni bu yerga yig'ishimdan maqsad. Men shu shahardagi tanishlarimning gapiga kirib, bizani shaharimizdagi hamma tabiblarni yig'ib kelib, xususiy klinika ochganimda sizlarning orqangizdan hech qanaqa shikoyat eshitmayman degan umidda edim. Lekin afsuski hammalarni orqangizdan gap eshitirish jonga tegdi, to'g'risi. O'shaning uchun bugun majlis qilishga qaror qildim. Mana misol uchun nevropatolog Turunina. Baqara, sen oldingi bemor kelib, men mashina haydasam boshim aylanyapti degan ekan. Sen nima qilding? Mashinani o'zimning nomiga aforma etib qoldim. Sen kallang joydami? Ha, joyida ekanlar. Oyog'ing joydami? Oyog'im ham joyida. Sen bechorani asabing joyida emas. Sen o'zingni bitta nevropatologga ko'rsatorgan, xo'pmi? Bo'l, ertaga o'zim yozilib qo'yarman. Yo'q, men tushunmayman-da mana shu narsani-da. Sen o'sha bemorning mashinasini o'zingning nomingga o'tkazganing bilan nimaga sen erishmoqchi bo'lding? Davoladim men uni. Qana qilib? Bo'ldi, mashina haydasam boshim aylanadi dedi. Mashinasini olib qo'ydim. Endi boshi ham aylanmaydi, hech qayerda aylanmaydi. Yo'q, anketasiga nima deb yozdingsan? Anketasiga tashxis yozib berdim. Nima deb tashxis yozding? Qani aytmanga? Oddiy tashxis. Oddiy tashxis? Men hozir o'qib beraman mana, eshitib ko'ringlar mana. Oldi krilo pachao, almashtirish kerak, kapoti ham pachao bo'lgan, qirilgan, balonlari lisi bo'yapti deb yozib qo'yibdi. Orqa balon vashi lisi deganini. Yo'q, o'tirchangga. O'tir. O'zi bitta men o'ylayapman shu klinikani ko'klarga ko'taramiz, zo'r bo'lishi kerak deb. Lekin oranglarda mana, o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, klinikamizga kelgan bemorlarga maishiy xizmatlarni ko'rsatishimiz kerak. Klinikamizga og'ir bemorlar keladi, yura olmaydigan bemorlar keladi. O'shanga men maxsus aravachalar olib kelganman. Lekin oranglarda o'tirgan qanaqadir mavlonovga o'xshagan sanitarlar o'sha bemorlarni palatasiga olib borib, kirapul o'yotgan ekan. Yo'q, mashina? Turaningna. Uyat bu sizga. Ya, oldin sizlar eshitdinglar? Ha, aravachani arendaga berganlar. Rostami? Ha, uyat bu sizga. Ya, jamatar joyinda. Ya, men bergan bo'lsam suxoyga berganman. Yo, sen menga bitta narsani aytgin. O'tgan kuni 3-chi etajdagi 9-chi palatadagi bemor oyog'i spitsa qilingan, bir yog'i gips qilingan, yura olmaydi u. Sen nimaga uni fizioterapiyaga olib bormading arabada? Yo'lanmasi edi. Keyin ichkariga kiramiz dedi-da aylanish bo'lib qolar ekan. O'tir. Hop. Lekin xursandchilik tomonlari bor, Xudoga shukr. Bormi? Xursandchilik tomonlari bor. Yaxshi. Masalaga aytsam, 4 kun oldin mana bizlarning shifoxonamizga, mana shu klinikamizga yangi hamshira keldilar, Zamiraxon, olqishlab qo'yishingiz mumkin. Ruxsat bersangiz, men bitta o'zim olqishlab qo'ysam. O'tir. Hammamiz olqishlay uramiz. Ha. Zamiraxon, bilasizmi, hozir u yoqqa bu yoqqa o'tdingiz, lekin men sizga bitta narsa aytib qo'yay. Bizlarning klinikamiz hududida bemorlarni oldiga kirayotganingizda koridorlardachi xalat kiyib yuring, xo'pmi? Voy, men har doim xalatda yuraman-ku. Kechirasiz, Zamiraxon. Banniy xalat? Bizani kiyadigan xalat emas. Unisiga mana xirurgimiz aytdi, ana kuni operatsiya xonasiga maskasiz kiribsiz. To'g'ri, to'g'ri. Nimaga? Men maska kiygan edim. Ha, maska kiygan edingiz, maska kiygan edingiz. Mickey Mouse maskasini kiritdilar. Yana banniy xalatda. Ikkinchi ko'rmay, tushundingizmi? O'tiring joyingizga. Lekin hammalardan kutgan edim-ku, mana stomatologdan kutmagan edim. Stomatolog! Turing nina. Stomatolog! Siz? Siz. Tish doktor deb aytasiz. Fatullayat. Tish doktor demaysizmi? To'g'ri aqlli. Stomatolog, siz yangi ish chiqibdimi deb o'ylayman. Yetib qo'yadi, biroqiz. Mana qaragin. Sen umuman hiç gap eşittirmesiydin sen ey. Ne mekiydi toza kılardın ki? Ali kunu bimor kegen eken. Ha? Çişiden sanki Ali gibi etti mi? Çişimi arı attı dedi mi? Ha ha etti etti. Ne mekiydi altı çişimi attı şeydi. Ne mekiydi ne mekiydi? Ha onun arkası arı attı eken o. Arkası? Ha? Ama hangi çişimi arı attı dedi yo? Ha?
Fatxullayev, orqa tishiga plomba qo'yish kerak bo'lgan bemorni nimaga oldidagi olti tishini olib tashladi? Ey, shunaqa demaysizmi? Men uni orqasidagi tishini ko'rish uchun bunday chiroq tushiraman desam, oldidagi tish xalaqit qildi. O'shanga vaqtincha olib turdim uni men. Berib yuboraman uni. Ey, men har kuni undan gap eshitirish jonimga tegib ketdi. Tishlarni qaytarib ber. Oltin bo'lgan uchun olgan ekansan deb tilla tish ekan-a? Ha? Qaytarib ber. Yo, qaytarib beraman, qaytarib beraman. Hozir qaytarib berasan. Hozir. Xo'p, xo'p. Mana, mana, mana. 24 ta klientni kelishdi, hammasi bor. O, menga qarab, men qolgan 18 ta klientga nima deyman? Shu kichkinagina persinchamni ham ko'ra olmaysizlar, xo'pmi? Men. Qolgan 7 tasiga nima deyman? Ha? Zamiraxon taqib kelmadingiz? Yeching iltimos, yeching bering shuni. Yech bering mana. Tovba qildim. O'rib keldim sizdan. Bayaqara ikkinchi qaytarilmasin, tushundingmi? Shundoq ham boshqa qaytarib berilmaydi. O'tir. Ha, keyin mana qaranglar. 12-chi palatadan kim paynet ochib oldi? Sen. Nima 12-chi palatadan paynet ochding? Boshqa xonalarda rezetka yo'q ekan. Ha, siz aqllisiz, ha? O'zi nima esa bitta oyog'inga tapchi kelib tursa krasovka kiyib olding, tushunmadim. Ha? Ey, qana doktorsiz? Ob-havo ma'lumotini ko'rdingizmi ertalab? Ha? Aytdi, ba'zi bir joylarda quyosh chiqar ekan, ba'zi bir joylarda yomg'ir yog'ar ekan. Qor yog'sa nima qilasiz? Ay, yog'masa-chi? Ko'rmayapsizmi, bir poyini olib olganman. Shu narsalarni olgandan ko'ra boshingga kiysang bo'lmaydimi? Mashinadaman. A, unaqada buni nima qilasan olib? Mashinam usti ochiqda, kabrioletda yuraman. Uy, sal jindi qo'rasan, o'tir joyingga. Uni ustiga men hozir chidolmaydigan narsam ham. Yo'q, to'g'risi, bitta men o'ylashim kerak bu klinikani obro'sini. Amerikada ishlab kelgan odamni oldim, to'g'rimi? Tez yordam mashinasiga shopir qilib. Ha? Amerikada ishlab kelgan, ha? To'g'rimi? Ana kuni betonkada Kamaz bilan Lacetti urilgan ekan. Kimdir navbatchilikda shopirga inglizchasiga manzilni tushuntiribdi-da, umuman boshqa qilib ketib qopti shopir. Yo'q. Qani shu tarjima? Yo'q. Ha? Qani shu tarjima? Qani? Tarjima. Yes. Mamda chiq. Mamda chiq. Good morning. Nima good morning? Today is 26 December. Sen shopirga nima deb tushundirding menga klinikamizni? Good. O, senga gapiryapman. Unga nima deb tushuntirding? Telefonda nima deb tushuntirding? Perekroska. Kamaz Lacetti buf. Hop. Wi-wi-wi. Ha, menga qara. Wi-wi-wi nima u? Yo, o'zbekcha wi-wi emas, inglizcha. Wi-wi-wi. Hop, hop, hop. Ambulansi. Ambulansi. Keyinchi. Bemor ortilgan. Tez yordam. Tez yordam deyilmaydi. Nima deyiladi? Farsash help. Hop, keyinchi. Qizil chiroq. Radar. GAI. Okay. Hop. Перекрос разворот. А. Найти горбальница. Security. Yopo. Munkumas. Munkumas. Glavrach bar. Reanimation. Kapelnitsa and morgue. Kim morgue? Morgue. Security. Security. Tekshiruvchilar kelgan, glavrach urushgan, glavrach doktorlarni yig'ib bir haftadan beri security. Yo'q. Men tushunmayman. Tuppa-tuzuk inglizchasiga tushuntiribsan unga. Nima uchun tushunmagan ekan, ha? Zend. To be continued.
Ha. Help me. Thank me. Kel, hozir oxirgi masala qoldi. Baxtiyor, menga qaragin. Sen menga hali qaychi oluding, qachon qaytarib berasan? Shu qaychingiz bilan bemor keluvdi, appendicit bo'lib, operatsiya qildik. Xayol bilan qaychi bemor ichida qolib ketdi. Shu bir haftadan keyin tekshiruvga keladi, qaytarib beraman, bermay ichidan. Qaytar kalli joydami u bemor izgirit qaychi bilan qanaqa yuradi bir hafta? Yo'q, to'g'risi, kechirasizlar, izgirit qaychi boshqa balobatlar hammas jon ketadi. Hurmatli hamkasblar, meni ming bor kechiringlar, lekin men bu ishxonada boshqa ishlay olmayman, ketaman. Nimaga? Yo, endi to'g'risi, bu klinikadan oldim men bir qator klinikalarda ishlaganman, lekin birinchi marta qorovuldan shuncha gap eshitishim. Men umuman security.